Assalomu alaykum obunachilarim. Mana sizlarga yana bitta uzorni ko'rsatyapman. Qaranglar. Bu uzorni shapkaga, xohlasanglar murskoy jumper to'qiganda, sharflarga ishlatsanglar bo'ladi. Mana buni sxemasi, marhamat. Sxemasi bilan olinglar qizlar. Chiroyli yaxshi uzor. Mana ikkinchisi bo'lsa, mana bu angliskiy rezinka deyiladi. Angliskiy rezinka chok. Rezinkasi mana litsovoyi katta yiri bo'lib to'qiladi. Mana qaranglar. Buni bo'lsa, mana bu uzor. Mana sxemasi buni. Sxemasi mana. Mana bu litsovoyini olganda o'ng tomonda to'qiyotganinglarda litsovoyini o'zini ilib olasizlar. Teskarisidan bo'lsa, mana kichkina qilib litsovoy qilib qo'yibdi, to'qib ketaverasizlar. Mana birinchi rad o'nggi, ikkinchi rad teskarisi. O'shanda o'zini litsovoyini, ya'ni mana bu litsovoyini teskari tomondan to'qiyotganinglarda to'qiysizlar, o'ng tomondan to'qiyotganinglarda litsovoy o'zini ilib olasizlar. Buni spitsada to'qiladi bu chok qizlar. Marhamat, o'zingizlarga olinglar. Juda ham chiroyli chok. Buni shapkalarga ham to'qisanglar bo'ladi. Vodolazkalar to'qisanglar bo'ladi. Juda chiroyli chiqadi. Sharflarga ham qizlar. Tavsiya qilaman sizlarga.